assalomu alaykum azizlar bugun sizlar bilan har doimgidek doktor sabirov bugun gaplashib o'tadigan mavzumiz qiziqli mavzu bo'lib bu jinsiy aloqa ya'ni jinsiy aloqada erkaklar va ayollar bir biriga aytmaydigan qiziqarli faktlar haqida gaplashib o'tamiz azizlar mavzuni boshlamasdan oldin sizlardan bitta iltimos bizni kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin savol va takliflaringiz bo'ladigan bo'lsa komentariyada yozib qoldirishingiz mumkin bizni videolarimizni o'z ijtimoiy tarmoqlaringizda tarqatishga yordam bersangiz boshqalarga ham foydamiz tegadi degan umiddamiz qanunda boshladik birinchi fakt deyarli barcha insonlar jinsiy aloqa haqida yolg'on gapirishadi yoki jinsiy aloqa miqdorini aytmaslikka harakat qiladilar ikkinchi fakt ko'pchilik erkaklar jinsiy aloqani prezervativsiz bo'lishi uchun ko'p narsaga tayyor bo'lishar ekan uchinchi aloqa og'riqli bo'lganligini hech bir ayol tan olmas ekan hatto siz undan uch martalab so'rasangiz ham to'rtinchi aloqada ko'p o'ylanavermaslik kerak orgazmga erishish uchun diqqatni bir joyga qo'yish har xil xayollardan xalos bo'lish kerak bo'ladi beshinchi aloqada smazka ishlatish ya'ni aldash u sizni yo'qtirmaydi degani emas aloqani yaxshilash uchun bir vosita xolos oltinchi uzoq vaqt davom etgan aloqa har doim ham yaxshi emas gap sonida emas gap sifatida yettinchi tadqilotlar shuni ko'rsatadiki aloqa har qanday bosh og'riq dorilaridan yaxshi va tez ta'sir qilar ekan sakkizinchi o'n ikki foiz ayollar orgazmga erishmagan ekan mashhur merlin manro intervyularidan birida shuni tan oladiki jinsiy aloqa vaqtida bir marta ham orgazm his qilmagan ekan to'qqizinchi statistika bo'yicha gretsiya davlati jinsiy aloqa bilan shug'ullanish bo'yicha birinchi o'rinda turishar ekan o'ninchi yetmish foiz ayollar va erkaklarning yigirma besh foizi vaqti vaqti bilan yolg'ondan orgazm bo'lganini ko'rsatishar ekan o'n birinchi statistika bo'yicha chekuvchilar chekmaydiganlarga qaraganda ikki marta kam aloqa bilan shug'ullanishar ekan o'n ikkinchi shu ma'lumotni eshitayotgan vaqtingizda to'rt mingga yaqin inson jinsiy aloqa bilan shug'ullanayotgan bo'lishadi bir kunda to'rt yuz million odam jinsiy aloqaga kirishar ekan o'n uchinchi aloqa bilan bir haftada to'rt marta shug'ullanish erkaklarda prostatit kasalligini oldini oladi o'n to'rtinchi ayollar uzun poshna kiysalar orqasi yigirma besh foizga kattaroq ko'rinar ekan o'n beshinchi issiq xonada aloqa qilish orgazm kelishini tezlashtiradi bu isbotlangan fakt keyingisi sakson sakkiz foiz ayollarni ko'kragida tuklari bor erkaklar jumushga keltirar ekan keyingi faktimiz hayvonlar orasida jinsiy aloqadan rohatlanish uchun faqat shinpanzi va delfinlar shug'ullanishar ekan o'n sakkizinchi faktimiz aloqa paytida miyadagi qo'rquv va xavotir qismlari ishlamas ekan ayollar erkaklarga qaraganda jinsiy aloqa haqida ko'p o'ylashar ekan bir tadqiqotga ko'ra ayollarning ellik uch foizi o'zlari xohlagan darajada jinsiy aloqa qilmasliklarini tan olishgan so'raganlarning yetmish besh foizi esa haftasiga kamida uch marta sevgi qilishni istakini bildirishgan oxirgi faktimiz amerika va yevropa ayollarining dan 1 qismigina faqat bitta erkak bilan umrlarining oxirigacha bo'lishni xohlashar ekan qolganlari saryuzdashtlariga o'ch Azizlar, bugungi ma'lumotlarimiz <laughs> <laughs> sizlarga ma'qul bo'ldi degan umiddamiz bizning keyingi videolarimiz qanday rusumda va qaysi mavzuda bo'lishini xohlasangiz bizni telegram kanalimizga yoki shu videoning kommentariyasiga yozib qoldirishingiz mumkin xayr salomat bo'ling like, Podpisatsiya va layk esdan chiqmasin